Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizga tayyorlanib oldingizmi? Har galgidek ruchka, daftar. Albatta, bugun biz sizlar choragimizning yakuniy darsi bilan tanishamiz. Sizlar bilan o'tilgan chorak yillik davomidagi barcha mavzularni mustahkamlab olamiz. Esingizda bo'lsa, biz sizlar bilan cholg'ular haqida tanishdik, majur, minor ladlari, alteratsiya, dinamik belgilari, rus kompozitori Chaykovskiy bilan tanishdik, juda ko'p mavzulardan yangiliklar oldik, musiqa tingladik, balet nimaligini o'rgandik, xor va dirijor kimligini o'rgandik. Mana shular yuzasidan bugun bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. Qani diqqat bilan e'tibor bering. Biz sizlar tinglagan va tomosha qilgan bu lavha qaysi asarga tegishli va buning ijodkori kim? Barakalla. Esladingizmi? Bu albatta Pyotr Ilich Chaykovskiyning Oqqush ko'li baletidan Oqqushlar raqsi edi. Biz bu mavzu orqali balet san'ati haqida ham qisqa tanishgan edik. Maxsus kiyimlar, maxsus harakatlar va bu yerda so'zsiz ijro etiladigan sahnadagi voqealarni musiqa bilan ifodalanadigan janr, ya'ni balet janri edi. Barakalla. Demak, Pyotr Ilich Chaykovskiyning Oqqush ko'li baletidan lavha ko'rdik. Ana endi bunga e'tibor bering. Kimning ijodi bu va qanday asar?
Ana endi javobini topamiz. Demak, bu rus kompozitori Pyotr Ilich Chaykovskiyning qanday asar ekan? Qarsildoq baletidan ekan. Albatta, bu ham balet janri, lekin siz multfilm sifatida buni tomosha qildingiz. Mana shuni sahnadagi jonli ijrosidan sizga shu tasvirni namoyish qilmoqchiman. Mana balet raqqosalari, raqqoslari ijro etishgan buni. Bu ham balet janri, rus kompozitor Pyotr Ilich Chaykovskiyning Qarsildoq. Ba'zida buni yong'oq shahar ham deyishadi. Ruschasiga Shilkunchik deb ataladi bu. Aziz o'quvchilar, kompozitorlarimizni eslab oldik. Janrlarni ham esladik. Etta, demak, simfonik orkestrga dirijorlik qilgan dirijor bo'lish kerak albatta, balet janrida dirijor. Xo'p, ana endi sizlar bilan musiqa savodi bo'yicha o'tilgan mashg'ulotimizdagi 3 tovushlikni eslaymiz. Sizga savol. 3 tovushlik e'tibor bergan bo'lsangiz, birinchisi do tovushi bilan boshlangan. Do, mi, sol. Ya'ni ijro etganimizda mana bunday yangraydi. E'tibor bering, bu qanday tovushni tinglab turibsiz? Majormi yoki minor uch tovushligimi va qaysi tovush qatoriga mos? Birinchi bosqich do bo'lib kelyapti. Do, mi, sol. Demak, bu albatta do major uch tovushligi. Do, mi, sol. Majorligi buni yorqinligida. Agar bunday ijro etganda edi, bu minor bo'lardi. Barakalla. Demak, keyingisiga e'tibor beramiz. Fa, la, do. Birinchi bosqich, demak, fa. Qanday tovush qatori uch tovushligi bo'ladi bu? Demak, bu fa major uch tovushligi. Qani tekshirib ko'ramiz, majormiki yoki minormiki? Fa, la, do. Agar bunday bo'lganda edi, fa, la, do. Bu minor tovush qatori bo'lgan bo'lar, to'g'rimi? Demak, fa major. Keyingisiga e'tibor bering, qaysi nota uchinchisida boshlanib turibdi? Birinchi bosqich sol. Sol, si, re. Demak, bu birinchi bosqich sol deb olsak, sol, si, re bo'lsa, sol major bo'ladi. Albatta, qani buni ham tinglab ko'ringchi, tekshirib ko'ramiz, majormiki yoki minormi? Nima deb o'ylaysiz? Mana sol, si, re. Bir-biriga qo'shaloq qilib yozilgani sababi bularni baravar ijro etiladi. Agar bular ketma-ket bo'lganda, biz uni bunday ijro etadik. Bu baravar ijro etilishi uchun bizga tushuncha berib turibdi. Demak, majormi yoki minormi? Albatta, bu sol major uch tovushligi. Agar bunday bo'lganda, sol, si bemol, re bo'lganda bu minor bo'lardi. Bu major ekan, barakalla. Ana uch tovushliklarni ham mustahkamlab oldik-a mavzusini. Eslab qoling bularni. Ana endi muzika savodi bo'yicha yana bilimlarimizni eslab ko'ramiz, mustahkamlab olamiz. Bu hammasi bizlarga tanish, faqat eslab oling. Diqqat, men ko'rsataman, siz o'zingiz daftaringizga yozib boring. O'zingizni tekshirasiz keyin. Qani? Diqqat, nota chizig'ini birinchi chiziqda joylashgan nota tovushining nomini yozing. Nota chizig'ini ikkinchi chiziqda joylashgan notani nomini yozing. Qanday nota? Bu qanday belgi? Sizga ozgina yordam beraman. Qanday pauza? Qanday notaga teng? Nota cho'zimi bo'yicha qanday nota? Ichi bo'yalmagan, e'tibor bering. Va nechiga sanaladi? Nota cho'zimi bo'yicha qanday nota toping? Bu yerda ham nota cho'zimi bo'yicha qanday nota? Bu ham nota cho'zimi bo'yicha. Keyingisi, birinchi chiziqni tagida joylashgan qo'shimcha chiziqli nota nomi va uchinchi chiziqda joylashgan nota tovushi. Qani? Birgalikda tekshirib ko'ramiz. Demak, birinchi chiziqda joylashadigan notamiz, nota tovushi bu mi. Ikkinchi chiziqdagi nota tovushi sol. Pauza, chorak pauza, ya'ni chorak pauza chorak notaga teng. O'rgangandik-ku, pauzalar ham notalar kabi cho'zimga ega edi. Chorak pauza bu yarim nota, ya'ni ikkiga sanaladi, ikki hissaga. Bu chorak nota bir hissaga sanalardi. Nim chorak nota ikkitasi bitta chorak notaga teng. Demak,
Keyingisi butun nota eng katta notalarimizdan biri. Butun olmaga o'xshatamiz uni. Demak, to'r hissaga sanaladigan notamiz. Keyingi notamiz birinchi chiziqni tagida qo'shimcha chizig'i bo'lgani uchun uni do notasi deb ataymiz. 3-chi chiziqda nota yo'lida joylashgan notamiz bu si notasi. Barakalla, sizga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Mustahkamlab oldikmi musiqa savodi bo'yicha ham? Mana endi diqqatingizni bu yoqqa qarating. Sizlar bilan o'tilgan darsdagi qo'zichog'im o'yinchoq qo'shig'ini eslaymiz. Qo'shiqni kuylashdan oldin albatta ovozlarimizni yaxshilab sozlab olamiz. Esingizdami qanday latta yozilgan edi? To'ppa to'g'ri major lattadagi quvnoq qo'shiq edi. Avaz Mansur musiqasi, Po'lat Mo'min she'ri. Birgalikda bo'lmasam qo'shiqni kuylashdan oldin ovozlarni sozlaymiz. Nota nomlari mashqi esingizdami? Birgalikda kuylab olamiz. Demak, musiqaga mos chapak harakati, keyin dirijorlik qilamiz va keyin do major tovush qatorini kuylaymiz. Marhamat, qo'llarimizni chapakka tayyorlab oldik. Chalamiz. Dirijorlik bilan tugatamiz. Barakalla. Biz bu qo'shig'imiz bilan tanishmiz. Hozir sizlar bilan bolalar bulbulchi guruhi va tengdoshingiz, demak, xor va solist ijrosida qo'shiqni birgalikda kuylaymiz. Qo'shig'imizni ham kuylab oldingiz. Aziz o'quvchilar, mana sizlar bilan 4-chi chorakni ham yakunlab oldik. Chorak davomida sizlar bilan cholg'ularni esladik, rus kompozitorlari, o'zbek kompozitorlarini o'rgandik, cholg'u guruhlarini o'rgandik, quvnoq qo'shiqlar kuyladik, nota, savod, musiqa savodi bo'yicha bilimlarni egalladik. Mana bular sizlarga ta'til vaqtida ham asqotadi deb o'ylayman. Aziz o'quvchilar, shuni har doim unutmang. Musiqani sevgan insondan hech qachon yomonlik chiqmaydi deyishadi. Sizlar bilan birgalikda va rakalla bo'lib, birgalikda qiynalmasdan, jonini ayamasdan, kuchini ayamasdan birgalikda ishlagan ota-onangizga ham minnatdorchilik bildirib qolaman. Chunki ular sizlar bilan baravar dars tayyorlashdi. Ana endi ta'til vaqtlarida siz ularni ko'ngillarini oling. Albatta yordamlashing. Uy yumushlarida va barcha ishlarda yordamlashing. Hamisha ota-onangizga, oila a'zolaringizga mehribon bo'lib qoling. Men ham ularga mehnatlari uchun kattakon rahmat deyman va minnatdorchilik bildiraman. Yana yangi o'quv yilida uchrashguncha xayr, aziz o'quvchilarim.